Bu bemorimizni ham, xudo xohlasa, mana Besharig'idan, Andarxonadan, Tojikiston tagidan kelganlar. Tepa tishlarini yakuniy bosqichga yetib keldik. Hozir oltin implantlariga chiroyli qilib sirkon keramikalarni qo'yib beramiz va 18 yoshiga qaytaramiz. Polvon toshdamiz. Buni men qo'yib qo'yyapman, xola. Xudo xohlasa, yurasiz, sinovdan, milklar shakllanib, sinovlardan o'tgandan keyin, o'zizga yoqqandan keyin постоянно qilib beraman, xo'p? Ana, yo'q narsani bor qildik, xudo xohlasa. Endi chiroyli qilsangiz. Ishinglar, rahmat. Mana men Polvontoshga keldim. Javlonbek mana tishimni qo'yib qo'ydi. Rahmat, qo'llari dard ko'rmasin. Yuzga kirsin. Rahmat. Ishlaringga rivoj. Rahmat. Mana. Bular Besharota, Andarxonadan kelganlar, Tojikiston tagidan. Mana yuqoridagilarga oltita implant bilan sirkon keramikalarni qo'yib berdik. Bitta kulib beringchi shu ikki. Mana. Qarang, qanaqangi oppoq va chiroyli chiqqan. И pastlarini, xudo xohlasa, boshlayapmiz. Pastlarini shunaqa qilib, chiroyli qilib qilib beramiz. Pastlari hozircha protez. И keyinchalik esa buni chiroyli qilib yana Chiroyli qilib. Sirkon keramikalar qo'yib beramiz. Ishlaringga rivoj. Rahmat. Yuzga Beshariklarni Polvon toshda Idealstonda kutamiz. Bo'ldi. Aytaman. Va